Ma'lum bir narsalar taqiqlanadi, ammo undan foydalanish imkoni yo'q qilinmaydi. O'zbekiston yoshlari yo'ldan adashib har xil saytlarga kirib qolmasligi uchun shu saytni yaratgan edi. To'g'ri noto'g'riligini bilib bering. Endi buni ichiga kirish masalasi kelganda, to'g'rimi? Buning ichida shaxsiy ma'lumotlar qanchadan qancha? Agar ular uni ma'qullasa, biz keyin ularni kiritishimiz kerak deb tasavvur. Shunda bizda aloqa uzildi. Deb birovga yuborganlik holati bo'yicha ham o'qilmagan rost aybi bo'lganda men kim o'tirardim? Xalqaro normalariga unchalik mos emas. Hatto shuni so'rashdan bilmaydi biz fuqarolar. 3 yil 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosiga sudlanganlar mana amaliyotimda bor. Prokuror uyalgandan 4 yil so'radi-da, qochib ketib qoldi.